Zelenskiy 3 aholi punkti Rossiyadan qaytib olinganini e'lon qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy kecha 4-sentyabr kuni kechki murojaatida Ukraina armiyasining o'tgan hafta boshlangan qarshi hujumdagi muvaffaqiyatini qayd etdi. Zelenskiy Ukraina harbiylariga Donetsk viloyati sharqidagi aholi punkti ozod qilingani, Lisichensk-Seversky yo'nalishida alohida bandliklar qo'lga kiritilgani hamda mamlakat janubidagi 2 aholi punkti ozod etilgani uchun minnatdorchilik bildirgan. Bugun men Donetsk viloyatida natijani ta'minlagan 103-chi hududiy mudofa brigadasining 63-chi batalyoni askarlariga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Aholi punkti ozod qilindi. Lisichensk-Seversky yo'nalishidagi 54-chi brigada ham yaxshi qadamlar qo'ydi. Oldinga siljidi, ma'lum bandliklarni egalladi. 42-chi alohida motovo'qchi batalyoni ham ta'kidlamoqchiman. Uning qahramonona harakatlari tufayli davlatimiz janubidagi 2 aholi punkti ozod qilindi, deydi Zelenskiy. Zelenskiy bu hududlar qayerda va ular Rossiya armiyasidan qachon qaytarib olinganini aniqlik kiritmagan. Lekin 4-sentyabr kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda harbiy qo'mondonlik va razvedka boshlig'idan yaxshi hisobotlar olganini qo'shimcha qilgan.